O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 18-dekabrdagi yuqumli bo'lmagan kasalliklar profilaktikasi, sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash va aholining jismoniy faolligi darajasini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida 9-son oilaviy poliklinikasi tomonidan navbatdagi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Navbatdagi tibbiy ko'riklarga asosan aholining keksa avlod vakillari qamrab olinib, ularga to'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzini yuritish, ayniqsa 40 yoshdan oshgan fuqarolar salomatligini nazorat qilib borishlari uchun nimalarga qaratishlar lozimligi haqida keng qamrovli tushunchalar berib o'tildi. Mutaxassislar tomonidan pandemiya sharoitida oilada sanitariya gigiyena qoidalariga muntazam amal qilish ko'nikmalarini hosil qilish va sog'lom hayot muhitini shakllantirishda mahallaning o'rni kabi mavzularda o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi. Shu bilan birga poliklinika xodimlari sog'lom ovqatlanish tamoyillariga amal qilish bo'yicha ko'rgazma ham tashkil qilishdi. Shu kuni hududdagi homilador ayollar va bolalar uchun ham tibbiy ko'riklar tashkil qilinib, ularning salomatligi ham yana bir karra nazoratdan o'tkazildi. Aniqlangan kasalliklar yuzasidan tor doiradagi shifokorlar tomonidan zarur tavsiyalar berib o'tildi.